이게 ko'k rang chiqadi RGB bo'yicha, demak ko'k rang chiqadi. Demak background funksiyasini shunday deb mumkin. Biz backgroundni endi demak alohida background color bor. Background colorga endi nimalar mana 0 beryapti. Yashil chiqyapti. Endi savol tug'iladi. Nima farqi bor ekan? Background deb yozganimizda background color deb yozgan. Ya'ni bu joyga rangdan boshqa hech qanaqa xususiyat qo'yilmaydi. Fon degani bu faqatgina rang emas, rangdan boshqa qator nima xususiyatlar bor. Mana shu xususiyatlardan birinchisi bu demak background image nomli xususiyat. Background image xususiyatiga siz telefon degan rangga rasm turibdi. Demak yozasiz background imageni urib yozib turib mana shu rasmni nomini yozasiz. Telefon rang. Demak mana shu so'z yozsangiz natijasida e'tibor bering, mana shu biz aytgan rasm fonga takror va takror demak joylashib ketadi. Background image yordamida fonda biz shu maqsadda qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bu fonga qo'yilgan narsani yoki boshqa narsalar qilish mumkin, lekin asosiysi uni ko'rinishini nihoyatda chiroyli ko'rinishda demak bizga chiqarib berish mumkin. Demak fonga rasm yuklash uchun background image'dan foydalanamiz. Bizga kerak bo'ladigan yana bitta xususiyatimiz bor, bu xususiyat background repeat, ya'ni fonni takrorlash. Masalan man no repeat deb qo'ysam fonni bitta joyga qo'yib beradi xolos, ya'ni qaytga qo'ymoqchi bo'lgan fonni bitta mana shu joyga kinagina olib qo'yib to'ldirish kerak emasda, o'zi to'ldirmaslik uchun shu narsani qilinyapti. Bizda mana kichkina rasm turibdi. Bu rasm fon 2 1 kilobaytga ham bormayapti razmeri.
776 baytga boryapti. Demak, men buni masalan kontentga deymanda bodyga berib yuboryapman. Qarasam body background image URL'lar bilan beriladi. Yani IMG'dagi SRK emas, ya'ni URL'lar bilan berishga o'rganishimiz kerak bo'ladi. Chunki bu fondi qoidasi ana shu holatda berilishi kerak. Va keltirilayotgan rasmlar albatta masalan PNG ko'rinishi demak. Mana shu rasmni qo'yib yuboradigan bo'lsam, hozir qanaqa fond chiqadi? Yana qanaqa fikrlar bor? Ana rasmda mana ko'ryapsiz, ko'rinishi to'ldiradi. Bu rasm o'zi mana u ekan. Bittali ekan, prosta. Nimani ham bizdan o'zidan ko'rinmadi, rasmni kichkina o'rganlik, 50-50 bo'lyapti-da bu. Mana no repeat-da endi turlarini qaraydi. Repeat XC. X o'qigan. Bu logikani emas, nima uchun? Ya'ni mana rasmda x o'qi bo'yicha takrorlayapti. Demak, siz saytingizda ikkita chekkasiga shu rasmni yurgizaman desangiz, repeat y qilib qo'yasiz. Natijada mana rasmimiz mana y o'qi bo'yicha aytadi. Xuddi bu haligi masalan Photoshopda qanday rasmni chizib, top taqilib qirqib olganingiz o'xshaydi. Takrorlashni yutuq uchunki, birinchidan siz bilmaysiz, saytingizda rasmlar qancha bo'lgan. Masalan, men o'zim chizib qo'ysam 600 piksel qilib, u rasmni 600 piksel qilib, shunaqangi figuratalarda joylashtirsa, u 600 pikseldan oshib ketsa, muammo tug'diraveradi. Ikkinchi asosiy holati, demak, razmer masalasi. 600 pikselli bo'lgan rasmni razmeri kamida 30-40 kilobayt bo'ladi. Bu rasmimiz 1 kilobaytga ham bormaydi. Saytni ishlashini, demak, yana ham tezroq amalga oshirib beradi. Bu bodyga beryapsiz, o'yinni unga qarashda fond bitta blokka bitta bo'ladi. Buni alohida yana berishga to'g'ri keladi. Demak, aytilmoqchi bo'lgan narsa, background image qo'yib turib, demak, background masalan shuni repeat qo'ysizdan o'ziga yarasha, demak, bu fondni amalga oshirib beraveradi. Masalan, mana bu saytim bo'lsa, 0-8-4 bo'lsa, mana saytim shuni markazga qo'yib, ana narsa saytni qak fonu sifatida joylı holatda demak joylashtirish mumkin bo'ladi. Shu qonga o'xshagan holatlarda umuman veb saytimizni yanada tushunarli, yanada joylı holatda ishlatish uchun fondan biz keng tarzda foydalanamiz. Demak, background repeat xususiyati, demak, aytib o'tganimizdek, 4 ta qiymati bor. Birinchi qiymati repeat. Bu demak repeat desa ham x ga ham y ga tuzoqni to'ldiradi. Repeat x desangiz x o'qi bo'yicha gorizontal, y desangiz y bo'yicha, no repeat desangiz shuni qaytarmaydi. Mana no repeat qildim, bitta qilib qo'ydim. Nima savol bor? Fondni joylashtirish va takrorlash bo'yicha. Keyingi masala. Fondda endi background position nomli funksiya bor. Background position, fondi pozitsiya. Fondi pozitsiyasi o'rtoqlar, mana bu masalan mana bu fondi, rasm endi takmanda fondi joylashtirish nuqtalarim bor. Yuqori nuqta, yuqori chap nuqta, demak bu laptop deyiladi. Salom. Xo'p, background position, demak fondi joylash nuqtasi. Joylash nuqtasi o'rtalar quyidagi nuqtalar bor. Mana nuqta bor. Bu nuqtani biz left top deymiz. Chap yuqori. Bu nuqta bor. Right top. Right top. Mana o'rtasi nima deyiladi? Center top. Xuddi shunday left bo'lsa, left center. Mana o'rta nuqta center center. Mana unisi right bottom. Center bottom. Masini yozsalar ham masalan. Center bottom. Hatto chiqarkan u ta'sir ma'nosida bo'ladi. Right bottom.
o'ng tomonni bag'riga chiqaveradi. Right turn dedi. So'ziga right foot o'ng qo'l. Ya'ni qaysi divga berayotgan bo'lsangiz, o'sha divni shu joyda chiqaveradi. Masalan, body'ga background repeat. Endi repeat qo'yargan bo'lsangiz o'rtoqlar, siz bilmaysiz uni qayerga chiqayotganini. Masalan, 100% qanaqa takrorlab oldingiz, uni fazishni right button qo'ysam, u right'dan bitta qo'yatsa, qolganini baribir yana aftaringani berib yuboradi. Shuning uchun fazishni foydalanayotganda iloji boricha no repeat formatda ishlashimiz maqsadga bo'ladi. Masalan, biz qilamiz background back position right button deb yozib qo'ysam, mana taxminan mana joyda turadi. Ya'ni body'ni to'qimda joylashib turibdi. Masalan, sayt qilmoqchiman, bu 960 pikselli holat bo'ladigan bo'lsa, mana fonimizni mana joyda shu qismimizda mana rasm joylashtirib bo'ladi. Buni undan keyin knopkani qo'yib turib, bossa tepaga chiqadigan va hokazo ko'rinishdagi ishlarni amalga oshirsak ham bo'ladi. Ularni ham demak keyinchalik ko'rib, uni endi o'zlaring o'ylab topib, masalan, ko'rsatgich bilanga degan kichkina rasmcha bor. Shuni masalan men blokka qo'yib olsam, rasmcha mana bu yerda bo'ladi. Endi buni qilib qilmaslik kerak, boshqa yo'llari va hokazolar turadi. Demak, background position xususiyati orqa fonda joylashgan obyektni holati. Ana endi bularni nomlar ko'rdi. Endi ishlashda quyidagicha holat bor. Masalan, left turniga 10 piksel top deyman. Bu degani qarang. Turgan joydan rasmda chap tarafdan 10 pikselga siljit, tepasi tepada turibdi. 10 piksel u 200 piksel dedim. Tepadan 200, bag'dan 10 degan ko'rinishda ishlashi mumkin bo'ladi. Shu holat bo'yicha nima ishlardi? Masalan, minus ham berishingiz mumkin. Minus 10 pikselu to'q. Minus endi boricha shu ichkariga qarab kirib ketaveradi. Turgan joyda fon sifatida ko'rinishi ishlashi mumkin bo'ladi. Bu background position nomli xususiyat hisoblanadi. Shunga qarab turib elementlarni joylashtirib olishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi holat background size, yozuvni o'lchami. Hali siz masalan 200 pikselga 200 piksel qilib qo'ying shu rasmni. 200 qilib qo'yaverasiz. Hali 200 pikselni bindamay qo'ying. U bir tarafini 200 qilib qolganini shunga moslashtirib oladi. Hali 900 piksel qiling. Fondagi rasmni razmerini xohlagan ko'rinishda o'zgartirish mumkin. Foiz bilan ishlashingiz ham mumkin. 100% deb qo'ysam, enini 100% ga yetmadi. Chunki minus 40 turibdi-da mana joyda. O'zi meni nimadan qo'yyapti-yu, 40 piksel vaqt turibdi. Bu to'playda ham qattadir 10 piksel nimadir bor. Ha, yo'q. 100% ko'rinishda berilsa, mana shunga o'xshagan holatda fondagi narsani xohlaganimizcha joylashtirib ishlardi. Ha? Hatto pastdan chunki enini 100% qildim xolos-da, rasmni proporsiyasi bunga blokka mos kelmaydi-da hozir. Rasmim masalan 3ga to'g'ri bo'lsa, blogim 5ga to'g'ri. Ikkovi bir-biriga mos kelmaydi. Buni siz qarab turib, keyin blok qilayotgan paytda qaraladi. Nimasini hisobga olib turib, shuni joyini boshqa joyini hisobga olib turib qo'yib ketiladi. Tepa rasm o'zi mana shunaqa. Ha, mana aslida o'zida ko'rayapsizlar, tepasida ikkita bo'sh joy bor. O'shani hisobga tepa bo'sh bo'ladi. Aslida bu nima qilayotgan? Endi shunaqa holatlar bo'lsa, minus 10 piksel tepaga turib qo'ydingiz. 10 piksel tepaga turib qolaveradi, endi pas ochib turadi. Chunki rasmda o'zini qirq bo'layotgan paytda xato bilan qirq qilganda, ali rost o'zidan emas, tepasini ikkita joyda qoldirib qo'yilgan, eng natijada bu narsa mana sayt ishlatayotgan paytda xato yuzaga kelishi mumkin. Mana shunga o'xshatib fonlarni qo'yishimiz mumkin. Endi hozir sizlarga bitta real holatdagi misol berib o'taman.
mana bu saytda tasavvur qilamiz, mana bu sayt bor. Saytimizda bo'lsa qilingan oddiy blog yozsak, mana narsani yozish kerak. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Diarganik Kimyo Instituti degan yozuvga yozishimiz kerak. Va mana shu joyga biz albatta ma'lumotni joylashimiz kerak. Xo'p. Masalan, shu narsani qo'yishimiz kerak. Fon bilan ishlash uchun birinchi fonni o'zini yaratish kerak. Fonni o'zini topish kerak. Uni ustida diniy amallarni bajarish kerak. Demak, biz masalan mana shu fondni shu blokka qo'ymoqchi bo'lsak, uni hisobga olib turib, mana shu deylik blogimizga fondni rasmini qo'yinglar. Ana kichkina rasmchani demak joylab olinadi. Va shu yaratilayotgan deylik hashtami faylda saytimizda biz masalan blog 2 deyapmiz. Blog 2-mizni 2-ga demak yana bitta div ID nomi degan deylik ma'lumotni beradi. Nomi nomi degan joyga endi mana shunga qarang background deyman. Background image elementini joylashtiramizda ana shu rasmni nomini ko'rsatamiz. Google bilan nima edi rasmimiz? Mikroskop PNG. Hozir mana shuni shunday qilib qo'yib qo'ysam ko'rinishiga demak o'tib turib qaraydigan bo'lsak ana shu degan fon ko'ringani yo'q. Chunki biz bu nomi degan blokka hali hech qanaqangi o'lchamlarni berganimiz yo'q. Aniq o'lchab olib 2020 pikselga masalan taxminan 60 piksel joyda egallaydi. Ajratish uchun 1 piksel masalan chegarani yozib qo'yadigan bo'lsak mana turyapti, rasm chiqdi. Lekin nima ketdi rasm? Bizga bu narsa kerak emas. Demak bizga bu holat kerak bo'lmaganligi uchun biz aniq o'lcham bilan ishlaymiz. Rasmni razmerini qarang. 46 ga 76. Demak 46 bo'yi 76 demak en. Men mana shunga qarab turib blokka joy ajrataman. U 76 bo'lsa, demak haligi joyga qarab turib masalan 80 pikselda ajratsam, ana shunda demak menda qilinayotgan blogim rasmim to'lalicha chiqadi mana taylarim. Hali eski holatda bu ozgina ko'rinmay qolgan edi. Ana endi background repeat xususiyatini o'zgartiramiz. No repeat'ga. Demak qaytarmasin degan ma'noda mana no repeat qildik. Xo'p, endi masalan sizda bunaqa bo'lib qoldi. Sizlarga shu qisqa endi savol tutildi. 100 piksel bo'lib qoldi. Shu nimani rasmini men o'rtada joylashtirishim kerak. Chap o'rtada joylashtirishim kerak. Mana hozir turibdi. Qo'ysa nima bo'lyapti? Tepasi bo'lib qoldi. Shu o'rtada tushib ketdi. Left center berib turib, keyin background position left center qo'ysak, ma'lumotimiz mana o'rtada chiqadi. Endi o'lchaman bersa bo'ladi. Left on left deb turib 10 piksel desa tepada 10 piksel turibdi. Endi masalan 100 piksel bas boshqa piksel bo'lib qolsa, bu holat uchun bu jarayon ozgina noto'g'ri bo'lib qolishi mumkin bo'ladi. Endi keyingi ma'lumotlar yozilaveradi. Masalan, H2 ga yozyapmiz. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi. Deb nima ma'lumot yozadigan bo'lsa, bu mana blok ustida yozilib qoladi. Endi buni o'ziga yarasha stillarini yozib, mana joyda shu nomidagi H2 ga deymizda, ketma-ket buni demak xususiyatlarini masalan, chapdan rasmim 46 piksel. 50 piksel margin berib qo'ysam, shuna turib joyiga tushdi degan gap. Endi yozuvni ko'rib turib, endi men hozir rasmini ochaman, rasmini ochgan bo'lsak, bu rangni ko'zini olaman, shriftni olaman, o'lchamni olamanda shu yozuvlarni chiroyli qilib nima yozaman. Masalan, font size 22 pt, color rangni ko'zi hozir esimda yo'q.
yani bugün alış gerek. Bu köşe aldı. Çünkü o sen yani halatta mı değil? Fondegi halatta çünkü ben maslaştırıp aldım. Maslaştır o yanımdan ki hem de o ben de uzunca makul bu yanımdan ki burada ne yapıyorsa alın hap kurulur. Güzel yakın bu kitle paraladığım bulsa demek az yine 50 pikselde sağ mesela 60 piksel yakılı ben o zorundaki led center'da led tanem 10 piksel tutsun desen fonumdan az yine bana çoğal olur. Şimdi yoksa gen görünüşte demek biz sahipte şu detay işlerini becerişte. Ha? Ben onu çarptan sürüyorum. O 61'i 10 kıyandığım için ben onu bir kıl turdu kalıyor. Kılıyorken payetimizde ana şimdi yoksa gen bir kıl adlarda her bir vaziyetler bu için işlerde amelde oturup geçişimiz mümkün oluyor. Yani şimdi sizlere oturup ben hazır sizlere bir terasım veriyorum. Ya bu mes. Mana rasm. Fon foydali degan PNG rasm IP metriklarining inbox degan papkamda web mart 2017 degan joyga tashab qo'yibman o'zlaring papkalaringni. Fon foydali. Demak bu fon qarang. 136 ga 377 piksel joyda kelyapti. 136 ga 377 piksel. Demak siz mana shu fonni Sara bilgin, bu da tutur oğlum. Bu sırasın da ovalılar ve ki bence bunlar tankı veriliyor ortağlar. Karayla. Bana onlarsa Mən o joyda o'sha nima fonim tursin. Mən o joyda ana shu rasmim tursin-da, uni demak ketma-ket qismida blogimning ichida o'rtada katta qilib turib, masalan, ma'lumot ketsin, ma'lumot masalan veb-sayt bo'lsin, mən o joyda uni orqasidan yozuvlar ketsin. Masalan, ko'rinishi endi ma'lumotlar ketsin. Ya'ni mən o yozuvlar Fonda haligi chegarasi bor. Ko'rgan bo'lsa, fondni qo'ysalar ham o'tib ko'rasizlar. Fonda ana chekkalarini sal yoritmonga o'xshatib qilganmiz. Mana shu joylarga qarab, ya'ni mana bunaqangi holatda bo'ladi. Sizlar bergan rasmim mana shu. O'sha narsani bitta katta bo'lib turib, qayerga qilsa o'ng'iga tushunadi. Qayt chap tarafda qanday o'tib ketmasin. Yozib qo'ysan Demek yani turtuklar, fon bulan, doğrudan doğru işler. Uzumuzda gerekli bugün amellerde gitmek etkiliyle bazen tutup ahırda uçu kulakonlu sahip durmuşu da bu amelde ahırsımız mümkün bulan. Şimdi fonlardan işleştiği kuyudaki yana bir işte nazik cihadlar var. Anası nazik cihadlardı. Gürtatıp uçuşke hareket etmemiz ve sana bizde bana böyle şey yaptı ve kokta dedik yolcu kanunu böyle yapmış mümkün olur bu kendi hususiyet izleyen hazır bulunan hususiyet background attachment yani fonunu doğrulaşır tipini gürtatıp verir Bizde fixed normally tip bor. Yani background attachment fixed ses. Hani, hozir hech qanaqa farqi yo'q. Oddiy holatda turib. Endi tasavvur qilamiz, biz saytimizda blogimizdan keyin pasikkida xato ma'lumotlar joylashgan bo'lsa. Bir 111 holatda qarab turinglar. Men mana bu didagi background attachmentni fixit qilib qo'ydim. Ya'ni fonni
joylash holatini, demak, fixed degani o'zini aniq o'sha qiymatni o'zgartirmaydigan holat bu. Ya'ni buni fixed qilib qo'yganimdan keyin sayt bo'ylab harakat qilganimda ko'rib turibdi, fon joyida qatib turadi. Fixedni biz o'sha qotirilgan holatini tushunamiz. Ya'ni fondagi obyektni masalan mana shuni fixed qilib qo'yadigan bo'lsak, ana shu obyekt doimiy holatda taymatay tushgan paytimizda ham sayt bo'ylab yani hani odatda mana fonda rasm turibdi, background attachment berilayapti. Fonda rasm turibdi, sayt pastga tushsiz bu rasm tepada qolib ketadi, to'g'rimi? Mana bu yulduzcha qaraylar. Ha, bu yulduzcha va pastga tushsam qolib ketadi. Endi men mana bodydagi backgroundga background attachment tik qo'ysam, mana shu rasm sayt bo'ylab yurganingizda ham tepa pastga tushganingizda fon doim qatib turadi. Qatirilgan holatda demak biz mana shuni fixed qilib berilgan holat. Masalan, hali knopka bor. O'shini fixed qilib qo'yadi. Keyinchalik ko'ramiz, saytlarda hali bunday tushganingizdan keyin menyu tepada qatib qoladi. U o'zi turadi. Bu ham fixed hisoblanadi. Tepasida turaveradi. Sayt ichida harakatlanaveradi, reklamalar turadi, boshqa holatlar. Bunga o'xshagan holatlar bo'yicha sizlarni amalga oshirib ko'rib borishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, nima savollar bor? Mana shu asosiy fonda biz quyidagi holatlar bilan xo'p, ko'ryapmiz. Bu asosiy esa backgroundga bog'liq bo'lgan holatdagi holatlar size, origin demak, joylashuvi, origin funksiyasi, masalan, border box, chegarada joylashsin. Content box degan holatlar bor. Ya'ni ma'lumotlar joylashgan joydan joylashsin. Bodyda buni farqi yo'q, mana shu tepasi. Demak, background originni siz bermasangiz, o'zi standart biz o'zi position bilan joyini ko'rsatib bergan. Qatta ko'rsatib. Shuning uchun background origin xususiyatiga u darajada ko'p bog'liqli joyimiz yo'q. Asosiy mana shu buyruqlar yordamida biz fonli obyektlarni nima ketma-ket joylashtirishimiz ular amallar vazifasi. Endi mana bitta obyektni ko'rsatuvchilar joylashtirish uchun background palonchi, background pistonchi deb yozib chiqishimizga to'g'ri kelyapti. Ishni osonlashtirish maqsadida masalan men mana bu saytimda o bloglarni joylashtirib bo'lganimdan keyin masalan bundan keyin biz yana bitta div ochdik. Bu divni otini masalan reklama deb nomladim. Bu reklama degan divda endi men mana bu joyda yozaman. Reklama deb nomlangan blog. Reklama deb nomlangan blogimni bo'yi masalan 300 pikseldan iborat bo'ladi. Va endi shu 300 piksellik nima uchun? Bizda mana fonga deyli mana bu narsani qo'yish kerak. Bu kichkina bir rasmni qo'yishimiz kerak. Fon menyu deyapmiz. Qarab olinglar, fon menyu mana 307 ga 200. Ya'ni bo'yi 200 piksel, demak bo'yi 200 piksel bo'lishi kerak. Endi men background haliga o'xshab birma-bir yozmasdan quyidagicha yozaman. E'tibor bering. Background deb turib,
برنا بر برنچه کندرنگه خزل رنگ بوشن ارقاس دن رسم عیسی رسم دو قویلی فون منیو دمک پنجی فون منیو نقطه پنجی اوندن که این بونه تکرار لسه نو ریپیت مثلا تکرار لنسه لفت توپ دو جای لسه چپ دانه رو قوی یعنی آزینگی یوخسه بیت من بیت پزیشن بو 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 دوستن انا کتمه کتلی ده برنچه color, image, repeating position. Ancak tut denersen hali border yoksa bize de verip etse bu da. Verip bana görüyorum bu şey, bana blog durup da etibar verirler, cüde. Bunu udaşmasını kursatçımız gerek ki, mesela ben seri rayını verip varsam ben odaya. Ben o fon, hani uzun ben o zorda durup da. Burası dizaynı resmi süren kalıp çizgen de, çekkelerini hıralaştırıp çizgen. O uzun uzun hıralıp koyuletken yok. رسم اوزو شنن بگن دیتو من او رسم ده تو خالت ده دمی که اولید مثلا من حاضر آق بیرو پویسم خاره بیرو پویسم خاره ده منه اونچالی یخش اونو برمید فوندو قویت کنده البته رنگی نیم اما جاست کنم من تو فوند قبلن یا تو خاگم کنده رو اوز اوزدن برلکی کرد وکین این اساسی نرسه سلرده فوند بلنشلیت کنده فایل ده فرمت ده دیگم چونچه بار رسم فرمت لرمز با جپک، پینجی، بمپ، جیب یوسا یا علاقه رسم فرمت لرمز با انسو رسم فرمت لرمز بدن چلیتکیم پایدی سلرگی تشتیت دنیا فرمت لرمز پینجی فرمت سببنو حاصله گفتیم مثلا یا جایی من جاییم دوره جاییم فرق کمره بولد لیکن این جورتن بیتا پایس ایمز حتی توب دوز ایمز به کنوب بگیر تو پایس ایم آخشمز یا سیب کم پایتا خصاب کارو سیریده اصلا نرتزی پی بولده ده Şimdi yasa etken payıda yine o bakıp geçiyor. Demek ki bana Photoshop'ta yan yaratı yapan 50 pikselge 50 piksel. 50 pikselge 50 piksel bu yani küçük yine. Katkalaştır olanız. Şimdi bunlardan çizemiz yani çektim yani uzun süre. Şimdi bana doğrusu dizaynerlikte yoruk ama bunlarda oturup çizmiş ki ünlü Allah'a dolu kabiliyet gerek. O şey çiziş kabiliyetleri mesela ben custom'ı بلوره تیار رسم اصلاً تیار رسم دالش چونه مربور اصلاً هم آتر کسر دیگنده حالتو بار دمیم بز منه مثلا مثل قدر چیزی نقنجی نمازه رنگه چیزی برده رسمده مثلا چیزده و بو شید مثلا فرز رسمسته من او پسیدی اونو که پایداره کمه داره بگنده ایش در نمال جاو کسیده میکن خوب بریش داره این فتاشوب سر کافتا دستور بگنده ایچون البته نمال سر کنتر دیش رسده کسیده اینو که بناش طرف کلاره Biz mana shuni colorini bermoqchimiz. Knopkani chizdim. 50 ga 50 knopka chizdim. Endi qaranglar, menda qara, ikkita layer turibdi. Fon turibdi i mo obyekt o'zi turibdi. Masalan, mana obyekt fonni men olib tashlayapman. Sabab agar olib tashlamasan, bu rasm oq bo'lib turadi. Fonga qo'ysam ham oq joyi chiqib qoladi. Eğer bana şu fonunu noktasını yapıp durup şu rastını iki yıl parmakta saklayayım. Harap duruyla. Save as. Demek ki ders 2017 ne içindeki 8. dersimiz ki. Demek ki birincisini ben uzunuz tanıyken JPEG parmakta saklayayım. Fon JPEG olup saklandı. Razımları buna. Olupta saklandı. Şimdi kodla bana şu abi yıktı. PNG parmakta saklayayım. Demek PNG
mesela fon 3 png qilib saqladim. Endi men knopka qilmoqchiman o'rtoqlar. Ana shu knopkani bitta chekkasiga qo'yib qo'ymoqchiman. Masalan, merganlar sayti deyiliga, qaynota tushayotganlarimizga knopkamizga mana shu narsani qo'yib qo'ymoqchi edik. Maqsadimiz shu edi. Rasm turibdi. Birinchi masala e'tibor bering. Fon JPEG 19 kilobayt bo'lyapti. 19 kilobayt hajmda olyapti. Fon PNG bo'lsa 866 baytdan iborat bo'lyapti. Ya'ni 20 marotaba, demak, faylni o'lchamida farq bo'lyapti. Ana endi biz sayt hosil qilyapti. Oldingilarni hammasini o'chirib yuboramiz. Bu diyani keramiz. Demak, menda blog 2 borda. Blog 2 1000 pikselga 600 pikseldan iborat 1 piksel va bu blog 0 a o'rtada deb chiqadi. Endi men yozaman A deyman, ya'ni men knopkalar qilmoqchiman. Ahri, masalan, home. Notiyorsun deydi. Demak, mana shu holatlarda yozdik. Blog 2 holatda va endi gipersilkani o'tgan safar yo'qsa, yaratishni boshlayman. Edi deyman 200 piksel. Bo'yi deyman 50 piksel. Display degani blog bo'lish kerak, bu masalan razmerlarni olmay qo'yadi. Border deyman 1 piksel to'liq red. Xo'p, keyin haligi xususiyatlari bor, line height 50 piksel qilsa yozuv o'rtada bo'lar edi. Font size 16 pt desa bu holatda joylashar edi. Text align xususiyatini demak center qilsa bu markazga chiqar edi. Demak, mana indeks tashlanganimizni bir ochib ko'ryapti. Mana demak knopkalarni turdi. Ana endi kimga? Hop, text decoration non font qo'yibdi, e'tibor bering. Fonda yozibman background. Birdaniga yozib ketishni o'rganamiz. Rangi, seri, rasmi, fon jpegni qo'ygin. Fon nuqta jpeg. Bu rasm no repeat. Left top. Chunki o'zi 50 piksellik uchun chiqyapti. E'tibor bering, mana oq narsa ajrab qolyapti. Ya'ni rasmni olgan paytda fonni men olib tashlaganman o'zi. Jpeg qilib saqlayotgan paytimizda yo'g'donligi oq qo'yib olgan. Natijada bu, demak, bizda bilinib qolishi mumkin bo'lyapti. Keyingi xususiyat. Demak, men endi shuni o'rniga PNG'dan foydalanyapman. PNG'dan mana ko'rdingiz, PNG kirib ketadi shuning ichiga. Bunday yopishib ketadi. Mana o'rtalarda yo'q qismlarga mana men bergan rangni hisobga olaveradi, deyman. Ana shunga qarab ishlamaga o'tishim mumkin. Endi ana masalan mononiga yashil bersangiz RGB bo'lsa 00F bo'lsa ichlari yashil bo'lib ketadi, ko'k bo'lib ketadi. Endi rangni to'zlaymiz, to'rlaymiz. Endi prosta berayotgan paytimizda ana shuni hisobga olib, ranglariniga moslashishlarini ko'rishimiz kerak. U qizil joylari sal-sal chiqib qolyapti. Oq bo'lsa oq ko'radi. Rangda mana shu holat chiqdi. Endi qisqa animatsiya qilib qo'yibman. Masalan, A hover bo'lganda background position position masalan left centerga yursin. Yoki right topga yursin deyman. Right top bo'lsin deydigan bo'lsa, borgan paytda bu tarafga o'tib qolaveradi. Bu oddiy holat. Endi shu o'tishini siz haligi buyruqlar bilan qilib qo'ysangiz, transition qilib qo'ysak, o'l qilib qo'ysangiz, borgan paytimizda mana faqat kelaveradi. Animatsiya yaratish uchun mana ko'ryapti, ortiqcha narsa kerak emas. Ro'yxat g'oyani o'zi bo'lsa, yo'g'i
ko'p muammo bor. Mana endi hozir nima o'ylayapti bitta. Biz mana shu knopkaning foniga seri rangda haligi bitta kichkina rasmchani qo'yib oldim, 52 yillik rasmchani. Aytayapmanki, ana shu knopkaga siz qancha borganda rasmning pozitsiyasi chap bosh nuqtadan o'ng bosh nuqtaga o'zgarsin deydi. Shu o'zgarishini vaqtga bog'lab qo'yganlar. Masalan, background colorni ham o'zgartirish mumkin. Bundan, ya'ni men o'z qanaqadan berdim. Xo'p, men orange deb berib qo'ydim. Ya'ni ana shu narsa har bitta knopkaga borgan paytda oranjli bo'lib, mana obyekt harakatlanishi mumkin bo'ladi. Bunga o'xshagan holatda effektiv animatsiyalarni nima yaratishingiz, saytingizda yana ham o'sha odamlarda bir quvonch uyg'otadigan qilib amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Endi qilish mumkin, naqa qilsak ham yaxshi bo'ladi. Mana uni rangini o'zgartiramanda mana o'zining juda darajada zo'r bilmayman. Color overlay degan joyi bor, buni foydalanishda rangini o'zgartirsa bo'ladi obyektni. O'zgartirayotganda endi bu rasmda fon masalan 4 saqlaymiz. Range qilib saqlaymiz. Saqlab qo'yadigan bo'lsak, fon 4 range qilib, endi background o'zgarayotganda pozitsiya bilan birgalikda background image, ya'ni orqa fondagi rasmni o'rib, bu demak fond 4 rangga o'zgartsin degan. Bayroqqa yuruvni bersak, mana borgan paytda rasmni almashib o'tadi. Mana o'sha aytilgan holat bo'yicha, aytgan rangimiz bo'yicha, demak rasmni o'zgartirib bo'ladi. Hali umuman boshqa rasm qo'yib qo'ying, uni umuman ahamiyati yo'q. Masalan, mitti juda ko'p fonlar turibdi. Mana yangilik pengi degan turibdi, boshqalari turibdi. Ulardan xohlaganingizni buni joylashtirib qo'yaveradigan bo'lsangiz, sayt bevosita ana shu fonlar bo'yicha harakatlanishi mumkin bo'ladi. Demak, biz vaziyatga qarab, saytni holatlariga qarab turib, turli xil ko'rinishdagi o'sha elementlarda hammasini ana o'sha dasturiy ta'minotlar yordamida asta-sekinlik bilan bajarib borishni talab etiladi. Ya'ni sizga chizib beradi-da, siz ana shundan na qaysi birini fonga, qaysi birini boshqa narsaga. Ishlayotgan paytda nima? Masalan, men xuddi shu 250 piksel qilib rasm qilib ham fonga qo'yib qo'ysam bo'ladi. Unda nimadan ishlaydi? Birinchidan 250 rasm razmerga o'tsa bo'ladi. Ikkinchidan menga o'xshab o'zgartiradi. Bu boshqa rasm bo'lib qoladi. Ammo unda kichkina element bo'lganligi uchun bemalol olagan ko'rinishimizda sizlar nimalarni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Hop. Hop. Qaysi? Bu mana knopka o'zi turganda, mana knopka mana ko'p knopkaning o'zini turishi. Hech nima qo'l bormasa, knopka o'zi qanday ko'rinadi? Mana knopkaning orqa foni mana teri rangda bo'ladi. Fonus degan rasmni chap yuqori nuqtaga qo'yadi. Endi aytayapmanki, knopkaga siz qancha borganda, shu turgan rasmni pozitsiyasi o'ng yuqoriga o'zgartirish kerak. Chapda turuvdi, o'ng o'zgartirish kerak. Keyin bag'da rangi bilan masalan nima? Mana ko'zlarda bo'lgan taqdirimda turibdi, borgan paytimizda mana shu rasmning pozitsiyasi o'ng tarafga o'tadi. Hozir pozitsiya mana. U background image qaysi rasmli holatda u? Qaysi rasmni olib beray deydi hozir. Mana u rasmni o'tin ko'rsatadi. Background position o'shini qatga qo'yish kerak. Bizda masalan laptop chap yuqorimizda, right top ketsa o'ng yuqorimizda qo'yiladi. Masalan, hozir mana kodimni men center deb o'zgartirdim.
Nima bo'ladi? Taxmin nima o'rtasigacha keladi qoladi. O'rtasigacha kelib beradi qoladi. Ag'ri yurmaydi. Chunki sentrgacha o'zgartirilgan holat beradi. Endi bunaqangi holat 200 gerli emas bu 200 200. 200 ga 100. Nima? Turibdi. Xo'p, rasm qatga keladi? O'lni tayinlaydi. Nima bo'lsa, sentr sentrga keladi. Mana. Shunga o'xshatib, masalan, biz strelkani mo'ljallayotganga o'xshab, boshqa narsalar chizib olib turib, saytdan ketib chiqqan holatda yonda so'rasizlar. Bu endi dizaynerlarga ham bog'liq. Dizayner qanaqa chizib bergan bo'lsa, ana shunaqa holat. Odatda bizda knopkaning ikki xil varianti bo'ladi-da. Bitta varianti va hover varianti. Chunki uni qilib hisobga olib ketish kerak. Hoverda nimalar o'zgaradi-yu, nimalar bunaqa bo'ladi degan holatlarni ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Fonga demak obyektlarni joylashtirib ishlarni amalga oshirishlari mumkin bo'ladi. O'zlaring chizsalaringdan bo'ladi yoki chizilgan tayyor o'sha fon obyektlarini shunga o'xshagan holatlarda masalan faoliyat tarafini o'zgartirish kerak. Murasim ko'p tarafini o'zgartiryapti. Va hokazo ana shunga o'xshatib, endi shuni masalan qizil rangini ham chizasizda, borgan paytda rasm qizil bo'ladi deb. Ana tranzition o'zi ko'p narsani bildirib qo'yadi. Masalan, shuni olib tashlasangiz mana, borgan paytda tik-tik-tik ketib o'tishi bu ham o'ziga kerak, xos holat. Sekin o'tishi ham o'ziga xos holat. U endi nimangizdan kelib chiqib turib, o'zingizni yondoshingizdan kelib chiqib turib, o'z holatingizni qanday qilasiz, holatingizni sekin o'tadigan qilasiz, ortiqcha sekin qo'yarsiz, siqilib qoladi odam. U sayt formuz bo'lib qatayotgan nuqta bo'ladi. Shu ishlarda avvalgi asosiy muhim bo'ladi. Xo'p, demak hozir bitta amaliyot qilinglar. Menda qanday narsa bu? Deylik, sizda shunga o'xshagan menyu bo'lsin-da. Menyuyimiz ne tursa? Menyuyimizda ne bilik rasm shunaqa bo'lsin da o'zi. Ya'ni bo'sh holatlar bo'lsa, siz qancha borganda mo'lar sekin-sekin to'lsin. Yashillansa, masalan, yashilga bunday bo'lib to'lsin. Tik-tik-tik. Ya'ni qancha borganda o'zi ichi bo'sh tursin, borgan paytda bunday bo'lib to'lsin. Xo'p, hammasi to'lsin. Qaysinga bo'lsin? Hammasi, qaysinga bo'lsin? Hop, bana şunu amelde oturuyor.